Mana hozir mashinalarni ignasini almashtirishni o'rganamiz. Ko'pchilik ignani qo'yganda noto'g'ri qo'yadi-da, keyin tikkanda chok tashab tikadi yoki ip uzadi. O'shanaqa bo'lmasligi uchun hozir men sizlarga igna qo'yishni ko'rsataman. Hozir mana men bittan boltini bo'shatib, ignani yechib olamiz. Mana ignani yechib oldim. Mana ignamizni endi qarasanglar, mana bu yerda ikkita tarafida ikki xil nimasi bor. Mana bu yerda arig'i bor. Mana bu tomoni qaranglar, silliq. Mana mana shu yerdan boshlangan, mana bu yoq dumaloq. Mana bu yerdan boshlangan silliq, mana ignamizni ip o'tkazadigan teshigi. Endi bu tarafni, orqa tarafini qarasak, mana bu yerda mana tepadan kelgan ingichka ariqchasi bor. Ariqchasi bor. Mana shu tomonidan ariqchasi bor tarafidan igna o'tadi, ip o'tadi. Buni qo'yganimizda mana shu ariqchasi bor tomon bizda chap tarafga qo'yiladi. Mana bu tomonga. Biz bu yoqdan ipni o'ng qo'limizdan o'tkazib kesakda, ignaga kelib ko'pchilik shu o'ng tarafdan o'tkazib qo'yib, chapdan chiqaradi. Unaqa bo'lmaydi. Lekin ipni bu yoqdan o'ng qo'lingizdan o'tkazib kelganingizdan keyin, ignani chap tarafidan ip o'tish kerak. Mana o'sha to'g'ri bo'ladi. Hozir esa mana shu chuqur ariqchasini, mana chuqur ariqchasini mashinani bu tarafiga bo'ladi. Mana bu kichkina tekis tarafi bor-ku, tekis tarafi mashinkani o'ng qo'l tomoniga bo'ladi. Yon tomondan ipni o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Hozir mana shuna qilib o'rnatamiz. Mana boltini ozgina bo'shatamiz. Mana shu yerga mana ignani qo'yib. Mana qo'yib oldim. Endi esa boltini qotiraman. Mana oxirigacha ignani oxirigacha qo'ydim va boltini qotirdim. Mana ipimiz kelgan tepadan ipni ko'pchilik o'tkazib o'ng qo'lda o'tkazib keladi, mana o'ng tarafdan o'tkazadi. Bitta ikkita chok tikadi, yana uzadi, yana o'tkazadi, yana bitta ikkita chok tikib yana uzadi. Shuning uchun o'ng tarafdan o'tkazilmaydi ipimiz, bizga chap tarafdan o'tkaziladi. Chap qo'ldan o'ng qo'l tarafga qarab o'tkaziladi. Mana ipimizni o'tkazdik. Mana lapkamizni ko'tarib, tegidagi ipni chiqarib, orqa tarafga qarab o'tkazamiz. Endi tikib ko'ramiz. Mana ipimiz choklarimizni tekshiramiz. Choklarimiz hozir tekis, ravon. Men 3 ta tikdim. 3 mm'da. Mana 3 mm chokda tikdim. Mana hozir yaxshi tepasi tegi. Endi hozir ko'ramiz. Agar iplaringiz tegi, choklaringiz tikkanlaringizda mana hozir bo'shatib ko'rsatib beraman. Mana tegi mana qishiq bo'lib uji tashiyapti. Ip tashiyapti. Buning uchun men hozir tepani bo'shatdim. Agar tepasi tekis tikib, tegi mana shunaqa ip tashasa, demak, aybi bu tepada bo'ladi. Ko'pchilik o'yladiki, tegi yomon tiksa, hadeb mokisini chiqarib, tegini yana zapravka qo'yibdi, tepaga qaramaydi. O'zi aslida tepadagi ipdan bo'ladi. Ko'pincha pasi notekis tikishi, shuning uchun tepani regulirovka qilishimiz kerak. Tepani mana qotirdim. Endi yana tikib ko'ramiz. Mana qaraymiz chokimizni. Mana endi yaxshi qotirdim. Endi yaxshi tikdi. Endi qaranglar, ko'pincha ip o'tkazganimizda mana bu o'rtadagi bu ikkita tarelkachasi bor-ku, mana shuni orasiga yaxshi o'tmay qolgan bo'ladi. Bu ip tashqarida mana shu tarelkani yuzasida qolib ketadi-da. Mana shunaqa bo'lib qolib ketadi-da.
ko'pchilik mana o'tdi deb o'ylaydi, lekin mana shu yerdan o'tmagan bo'ladi-da, orasiga kirmaydi, ipni siqmasdan keladi. Mana shunaqa qolib ketadi. Mana hozir ichiga o'tmadi. Endi qaranglar, ko'pchilik to'g'ri o'tkazdim deb o'ylaydi. Qaraydi, ip mana shu yerdan kelgan. İp o'tkazgandan keyin tikadi. Ozgina tikib chaynab uzadi. Mana chaynab tikib ketdi. Hozir yana tikib ko'ramiz. Mana ko'rdilaringizmi qanaqa tikdi? Bu ip ko'pchilik tegi shunaqa tikkandan keyin tegiga, chennoyga, mokiga e'tibor qaratadi. Aslida bu ip tepadan noto'g'ri kelib, mana tegida oshiqcha ip hosil bo'lishini naqa belgisi. Shuning uchun tepani yana boshqatdan tekshirib chiqamiz. Mana o'tmagan. Buni olib, mana shuni orasidan o'tkazamiz joyiga. Mana qattiq keldi. Endi yana tikib ko'ramiz. Mana oxirgi strochkam. Mana endi yana tekis tikdi. Mana bu boyagi tepasi yaxshi o'tmay qolgandagi tikkani. Mana bunisi esa yaxshi tikdi. Hozir 3 ta, endi esa 5 ta tikib ko'raman. 5 strochkada. 5 strochka bu 0.5 sm degani. Mana tikdi. Mana yaxshi tikyapti. Endi ignalarni qo'yganimizda ko'pincha mamnaqa qilib tikkanimizdan keyin oxirida olib chiqqanimizdan keyin ko'pchilik oladida mamni tortadi yoki ignani otgandan keyin mamnaqa qilib tortadida mana ignani tortgandan keyin igna bu yoqqa qiyshayveradi. Har tikkanda mana shunaqa qilib qiyshagandan keyin mana bu tegidagi teshigiga to'g'ri kelib tushmaydida yoniga bu yoqqa kelib tushib yoki tikayotganda ko'proq tortib yuboradi. Tekis chiqsin deb. Ana o'shanda igna kelib, mana shu o'zini holatiga teshigiga tushmasdan yoniga urilib-urilib o'tadi. Ana o'shanda ignani uchi, tekisligi, o'tkirligi ketib, uchi yalpoq bo'lib qoladi. Uchi yalpoq bo'lib qolgandan keyin, ayniqsa yupqa matolarni, shifon, organza matolarni, kriplarni tikkanimizda ipini ilib ketadi. Tikkanda ipi tortilib qoladi. Shunaqa bo'lmasligi uchun bunga e'tibor qaratish kerak. Har doim ignalarni razmerini matoni qalin yupqaligiga qarab o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Yupqa matolar tikkanimizda, har qanday matoni tikkanimizda birinchi bo'lib albatta kusugidan olib, kichkina qiyqimidan olib, mashinkada qo'yib tikib ko'rishimiz kerak. Chunki mashinkani regulirovka qilganimizda biz hamma matoda har xil tikiladi. Masalan, mana hozir tikdim bu bo'z matosi bo'lsa, mana shifon matosini qo'yib tikkanimda bu chok boshqacha bo'lishi mumkin, tortilishi mumkin. Shunga qarab shifon matosiga qarab buni yana bo'shatishim mumkin yoki qotirishim mumkin. Shunga qarab regulirovka qilib olaman ko'yni tikishdan oldim. Shifon matosi tikkanimizda obязательно iloji boricha ignamizni yangi qo'ysalaringiz, yangi ingichka o'sha matoga mos ignani qo'ysalaringiz chiroyli tekis tikadi, ham ip tortmaydi. Shuna qilib ignaga e'tibor qaratinglar.